ساتوی پسروینو داد شهیدانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور ساتوی پسروینو داد شهیدانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور. Afg'oniston Milliy televizion va Milliy News muxlislari, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun dushanba, hijriy quyosh 1404-yili 15 savr. Milodiy 2025-yili 5-may. Bu kecha soat 9 o'zbek yangiliklariga xush kelibsizlar. Men Zabiyulloh Quyosh. Islom amirligi riyosatul vazaro idoriy o'rinbosari Mavloy Abdusalom Hanafiy o'tgan kun ahli tashayyu bir qancha olimlari hamda buyuklari bilan ko'rishdi. Uchrashuvda birinchidan ahli tashayyu qavm buyuklari va olimlari mamlakatda islom amirligi orqali bajarilgan yutuqlar hamda taraqqiyot ishlarini eslab aytishlaricha, mamlakatning ayrim mintaqalarida taraqqiyot dasturlari bajarilishi, yoshlar va mardim joylari bilan shug'ullanishlari uchun zamina yaratiladi deb umidvorlik qildilar. Ahli tashayyuning olimlari hamda buyuklari o'z so'zlari davomida ba'zi ijtimoiy masalalarga ishora qilib, bu to'g'rida islom amirligi mas'ullarining jiddiy tavajjuh qilishlarini so'radilar. Keyinchalik riyosatul vazaro idoriy o'rinbosari Mavloy Abdusalom Hanafiy islom amirligining polisi asosida Afg'onistonning barcha millati bir-birovi bilan inovalari va hech kimga ayrimaychilik va ta'sib qilishi uchun ruxsat berilmaydi dedi. Riyosatul vazaro idoriy o'rinbosari islom amirligi Afg'oniston millatiga xizmat qilishda mutaahhiddir dedi. Qochqinlar ishlari bo'yicha vazirligi aytishicha, milodiy 2025-yili aprel va may oylarida 1,44 ming afg'on muhojir qo'shni o'lkalardan mamlakatga qaytib kelganlar. Bu vazirlik so'zlovchisi aytishicha, islom amirligi qaytib kelgan muhojirlar uchun ayrim bo'limlarda ko'pincha qulayliklarni nazarda olgan. Qochqinlar ishlari bo'yicha vazirligi aytishicha, milodiy 2025-yili 1-apreldan 5-mayga qadar 1,44 ming afg'on muhojir qo'shni o'lkalardan mamlakatga qaytib kelganlar. Joriy milodiy yili aprel oyidan haligacha 1,44,783 afg'on muhojir qo'shni mamlakatlardan o'z o'lkalariga qaytib kelganlar. Ular o'rtasidan 1,529 tasi Pokistondan, 34,180 tasi Erondan va 1,322 muhojir Turkiyadan qaytib kelganlar. Ushbu vazirlik so'zlovchisi aytishicha, qaytib kelgan afg'on muhojirlar o'rtasida qo'yib yuborilgan 3000 dan ko'ra ko'proq mahbus ham shomildir. Qochqinlar ishlari bo'yicha vazirligi shuningdek ko'paytirishicha, islom amirligi qaytib kelgan afg'on muhojirlarga mamlakat ichkarisida butun qulayliklarni nazarda olgan. Pokiston ayrim qamoqxonalardan 3085 afg'on mahbus ozod etilib, Turxam va Ispenboldak orqali o'z o'lkalariga qaytib kelganlar. Bu qaytib kelgan afg'on muhojirlarga naqd pul, yegulik va boshqa ayrim mavodlar yordam etilib, transport zaminasi ijod etilib va o'z mintaqalarida intiqol berilgan. Transport zamina barabarashavi va xulisi mutarasawl shividi. Afg'oniston islom amirligi qaytib kelgan muhojirlarga butunlay niyozmandliklarini, ayniqsa ularga boshpana tuzatish va ayrim qulayliklarni yaratish kerak. Bu bo'limda xalqaro nihoyatlarning yordam qilishga tashviq va targ'ib qilishi darkor. Qochqinlar ishlari bo'yicha vazirligi ma'lumoti asosida islom amirligi qaytib kelgan o'lkadoshlarga ayrim bo'limlarda qulayliklarni yaratishdan alova rihoyishi sharchalar tuzatish bo'limida ham xos tavajjuh qilib va qaytib kelganlar uchun haligacha mamlakat 31 viloyatda 60 ga yaqin sharcha tuzatishga sa'y harakat qilib kelmoqda. Qochqinlar ishlari bo'yicha vaziri Mavloy Abdulkabir ahli tashayyu qavm buyuklari va olimlaridan qatori bilan uchrashdi. Mavloy Abdulkabir bu uchrashuvda ahli tashayyu buyuklari va olimlari hamkorligidan qadrdonlik qilib, barcha imoratiy idoralarning ular xizmatda ekanini aytdi. Ana shu holda ahli tashayyu qavm buyuklari va olimlari o'z qiyinchilik va istaklarini matrah qilib va qochqinlar ishlari bo'yicha vaziri esa ular qiyinchiliklariga yetishib olinishidan ishonch berdi. Ruslik bir qator sarmoya yotqizuvchilari Konlar va Petroleum vazirligi dasturlari va polisi mo'yini bilan uchrashuvda konlar bo'limi, ayniqsa oltin va zamarit konlari bo'limida sarmoya yotqizishga qiziqishlarini ko'rsatganlar.
boshqa tomondan iqtisodiy ishbilarmonlari aytishicha, Rossiya Afg'oniston konlarida sarmoya yotqizishi iqtisodiy o'sishidan alova shahar aholisiga ish fursatlarini ham ijod qilishga sabab bo'ladi. Konlar va Petroleum vazirligi so'zlovchisi aytishicha, ruslik bir qator sarmoya yotqizuvchilari bu vazirlik dasturlari va polisi Mu'ini Mavlaviy Abdurrahmon Qonit bilan uchrashuvda Afg'oniston konlari ayniqsa Zarshuylik va Zamarut havzasida sarmoya yotqizishga qiziqishlarini ko'rsatganlar. Bu uchrashuvda Afg'oniston konlari bo'limida sarmoya yotqizish fursatlar haqida bahs etilib, ruslik kompaniyasi boshliqlari konlar bo'limida o'z faoliyat va tajribalari haqida ma'lumot berib, va Afg'oniston konlari ayniqsa oltin, qimmatbaho toshlar va zamorat bo'limlarida sarmoya yotqizishga aloqa ko'rsatdilar. Boshqa tomondan, iqtisodiy ishbilarmonlari chet el mamlakatlar sarmoya yotqizuvchilari ayniqsa iqtisod osqurtmalar va konlar bo'limida sarmoya yotqizishlarni foydali unvon qiladilar. Ularning aytishicha, Rossiya Afg'oniston konlari ustida sarmoya yotqizishi iqtisod o'sishiga yordam qilishidan alova mamlakatga ish fursatlarini ijod qilishiga ham sabab bo'ladi. با تجربه ها و امکاناتی که Rossiya konlar bo'limida tajriba va imkoniyati va undan alova ular sobiq payt Afg'onistonda bo'lgan tajribalari va ma'lumotlarga qaraganda Afg'oniston konlarini qozib chiqarish bo'limida asosiy naqshni o'ynashga qodir. معادن افغانستان موثریت خود ایفا بکنند. Ruslik sarmoya yotqizuvchilari ayni paytda Afg'oniston konlarida sarmoya yotqizishga qiziqqanlarki, o'tgan 3 yil ichida konlar va Petroleum vazirligi tomonidan kichik va buyuk miqyosda bo'lgan 200 ga yaqin konning ichki va tashqi shirkatlarga topshirgan. Atrof muhitni saqlash idorasi umumiy boshlig'i Mavlaviy Mutiul Haq Xolis Kobuldagi Rossiya elchisi Dmitriy Jirinov bilan uchrashdi. Uchrashuvda ikki tomon atrof muhit hamkorliklari, iqlim o'zgarishi, xalqaro yig'inlarda Afg'oniston hay'ati qatnashishi va mamlakatda atrof muhitga tegishli chala qolgan loyihalar qayta boshlanishi haqida bahs qilganlar. Rossiya elchisi hamkorlik qilishdan ishonch berib aytishicha, ushbu idora istaklarini Moskva bilan o'rtaga qo'yadi. Axborot va madaniyat vazirligi Moliy idoriy va Garzandiy Mo'yini Mavlaviy Qudratullo Jamol yetakchiligida o'tgan kun sayohatchilik, ziyorati va umra shirkatlari namoyandalari bilan hamohanglik ikkinchi yig'ini barguzor etildi. Bu yig'inda turistlik san'ati rish topishi, shirkatlar munsajamligi va muntazamlashishi hamda faoliyat qilish javoz tavsiya qilishi haqida bahs etildi. Mavlaviy Qudratullo Jamol aytishicha, ushbu shirkatlar a'zolari turistik institutida maslaki ta'lim olishlari mumkin. Shuningdek, shirkatlar namoyandalari o'z taklif va qiyinchiliklarni matrah qilib va janob Jamol ushbu qiyinchiliklar hal etilishidan ishonch berdi. Qadrli muxlislar, o'zbek yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Uchrashguncha har birlaringizni ulug' Tengri Taologa topshiraman. Yaxshi kecha. ساتوی پسروینو داد شهیدانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور ساتوی پسروینو داد شهیدانو کور داد باتورانو